assalomu alaykum virtual darsga xush kelibsiz linuxda bash konsolda ishlatiladigan buyruqlarni o'rganishni davom etamiz darsimizni input output ya'ni kirish va chiqish yo'naltirishlari bilan tanishishdan boshlaymiz kirish yo'naltirishi bu biron bir dasturdan chiqib kelayotgan patokni boshqa dasturga kiritib yuborish uchun ishlatiladi masalan hozir kat bir ikki uch teksti deb yozsak bu buyruqda kirish yo'natilishi ishlatiladi ya'niki bir ikki uch teksti fayldagi ma'lumotlarni katta dasturiga yuborilmoqda xuddi shu buyruqni quyidagi ko'rinishda ham ishlatishimiz mumkin xuddi shu natijani beradi demak kirish yo'naltirishi uchun kichik belgisi ishlatiladi ba'zi dasturlarga xuddi ket dasturiga o'xshab kirish yo'naltirishi ko'rsatish shart emas lekin ba'zi dasturlar esa patokni kiritish uchun kirish yo'naltirish belgisini ko'rsatish shart bo'ladi endi chiqish yo'naltirishi bilan tanishamiz chiqish yo'naltirishi uchun katta belgisi ishlatiladi misol uchun agar kat bir ikki uch teksti katta belgisi va uch yuz yigirma bir, bir teksti deb yozadigan bo'lsak bir ikki uch teksti fayldagi ma'lumotlar uch ikki bir teksti fayliga yuboriladi ya'ni bir ikki uch teksti fayldagi ma'lumotlar chiqish yo'naltirishi orqali uch ikki bir teksti fayliga kirish yo'naltirishi bilan yuboriladi linuxda ko'p buyruqlarni chiqish yo'naltirishi ekranga yo'naltirilgan bo'ladi lekin katta belgisini ishlatib isi outni o'zgartirib ma'lumotlarni ekranga emas balki boshqa joyga yuborish mumkin xuddi hozir biz bajargan buyruqga o'xshab bir ikki uch teksti fayldagi ma'lumotlar uch ikki bir teksti faylga yuborildi endi agar echo dollar belgisi savol belgisi deb beradigan bo'lsak avvalgi buyruq natijasini ko'ramiz va u muvaffaqiyatli bajarilganini bilib olamiz ya'ni bizga 0 qaytarildi endi ls ltr buyrug'ini beramiz mana yani ko'rib turganimizdek bizda yangi uch ikki bir teksti fayl paydo bo'ldi uch ikki bir faylni ko'radigan bo'lsak undagi ma'lumotlar bir ikki uch fayldagi ma'lumotlar bilan bir xilligini ko'rib turibmiz har safar chiqish yo'naltirishi ishlatilgan vaqtda ma'lumotlar yuborilayotgan fayl mavjud bo'lmasa unday fayl yangi tuziladi va ma'lumotlar yangi faylga yozib qo'yiladi endi agar ma'lumotlar yuborilayotgan fayl mavjud bo'ladigan taqdirda avval u fayldagi bor bo'lgan ma'lumotlar o'chirib tashlanadi va undan keyin faylga yangi ma'lumotlar yozib qo'yiladi keling buni tekshiramiz ket uch yuz yigirma bir teksti yo'naltirish belgisi bir yuz yigirma uch teksti deb yozadigan bo'lsak endi ket bir ikki uch teksti deb yozsak ma'lumotlarni ko'rib turibmiz shuning uchun chiqish yo'naltirishini ishlatishda ehtiyot bo'lish lozim patokni yo'naltirishini yana bir turi mavjud bu qo'shib qo'yish yo'naltirishi ikkitalik katta belgisi bilan belgilanadi agarda ket bir ikki uch teksti ikkita katta belgisi va uch yuz yigirma bir teksti deb yozib buyruq bersak bir ikki uch teksti faylidagi ma'lumotlar uch ikki bir teksti fayliga to'ldirib qo'yiladi ya'ni uch ikki bir teksti fayldagi ma'lumotlar ham o'chib ketmasdan yangi ma'lumotlar ularni davomidan faylni oxiridan yozib qo'yiladi endi uch ikki bir teksti faylini ko'radigan bo'lsak ko'rib turganimizdek avval o'zidagi ma'lumotlar uni ketidan bir ikki uch teksti fayldagi ma'lumotlar yozib qo'yilgan agarda ket bir ikki uch teksti ikkita katta belgisi va mavjud bo'lmagan faylni yozadigan bo'lsak avval 111.txt fayli tuziladi va unga 123.txt ikki fayldagi ma'lumotlar yozib qo'yiladi demak linuxda patokni yo'naltirishini uch xil turlari mavjud bular chiqish kirish va qo'shib qo'yish yo'naltirishlari keling endi payplar haqida gaplashamiz pipelar chiziqcha belgisi bilan ko'rsatiladi payplar bir dasturni chiquvchi patokini boshqa dasturni kiruvchi patok bilan bog'lash uchun ishlatiladi misol uchun cat bir ikki deb yozsak bu buyruq natijasida bir ikki uch teksti fayldagi ma'lumotlar ga yuborilib bizga ko'rsatiladi endi agar shu buyruq natijasi bilan biror bir ish qilmoqchimiz masalan natijani tartiblashtirmoqchimiz buning uchun sort buyrug'i ishlatiladi ya'ni faylda ma'lumotlar сортировка qilinmagan holda tartiblashtirilmagan holda saqlanayotgan bo'lsa sort buyrug'i yordamida ularni tartiblashtirib qo'yish mumkin keling avval misol uchun yangi fayl tuzamiz nano redaktor yordamida masalan ikki ikki tek tuzamiz va unga har xil sonlarni kiritamiz tartiblashtirilmagan sonlarni ma'lumotlarni saqlab qo'yamiz va dasturdan chiqamiz keling endi hozirgina tuzilgan ikki faylni ko'ramiz ko'rib turganimizdek undagi ma'lumotlar сортировка qilinmagan holda turibdi endi xuddi shu buyruqni pipe yordamida sort buyrug'iga yuboramiz bunda kat buyrug'ining natijasi chiquvchi patok bo'lib sort buyrug'iga pipe yordamida kiruvchi patok qilib beriladi va natijada ikki teksti fayldagi ma'lumotlar sort buyrug'i yordamida sortirovka qilib tartiblashtirilganligini ko'rib turibmiz buyruqda pipelardan xohlagan miqdorda foydalanish mumkin keling endi bir vaqtni o'zida pipe orqali uchta buyruqni bog'laymiz kat to'rtta ikki teksti fayli pipe belgisi sort pip belgisi endi grep buyrug'ini ishlatib masalan qirq besh teksti qaysi qatorda joylashganini bilmoqchimiz bunda avvalo to'rtta ikki teksti fayldagi ma'lumotlar kat buyrug'iga kiritiladi keyin uning natijasi pip orqali sort buyrug'iga yuboriladi va undan keyin sortning natijasi grep buyrug'iga yuborilib natijadagi qirq besh soni uchragan qator ko'rsatiladi grep buyrug'i unga ko'rsatilgan tekstni unga kiruvchi patokdan izlab topib izlanayotgan tekst joylashgan butun qatorni ko'rsatib beradi natijani ko'rib turibmiz keling endi linuxda buyruqlar ishlatilish ketma ketligini ko'rib chiqamiz avval ekranni tozalab tashlaymiz misol uchun kat bir teksti va undan keyin ls l el buyruqlarini ketma ketlikda ishlatmoqchimiz agar bu buui shundaylikcha yozadigan bo'lsak bu xato bo'ladi lekin agar kat bir ikki uch teksti buyrug'idan keyin nuqta vergul qo'yib undan keyin lsl buyrug'ini ishlatadigan bo'lsak avval kat buyrug'i bajariladi undan so'ng esa lsl buyrug'i bajariladi shunday tarzda xohlagancha buyruqlarni orasini nuqta vergul bilan ajratib ketma ketlikda ishlatishimiz mumkin keling yana bir misol keltiramiz avval ket bir ikki uch teksti keyin lsl undan keyin yana ket 42 ikki demak ketma ketlikda 3 ta buyruq bir biri bilan nuqta vergul bilan ajratilgan yani mana ko'rib turganimizdek avval ket bir ikki uch teksti buyrug'i ishlatildi undan so'ng lsl va undan so'ng ket to'rtta ikki teksti buyrug'i ishlab ketdi buyruqlar hammasi biz kiritgan ketma ketlikda bajarildi keling endi buyruqlar orasiga shart kiritamiz shart shunday bo'ladiki agar ket buyrug'ini natijasi muvaffaqiyatli bo'lsagina lsl buyrug'i ishlatiladi buning uchun buyruqlar orasini ikkita end belgisi bilan ajratamiz nuqta vergulni o'rniga ikkita end belgisini qo'yamiz va buyruqni bajaramiz mana yani natijani ko'rib turibmiz avvalgi natijadan farq qilmayapti chunki bir ikki uch teksti fayli mavjud edi shuning uchun ham lsl buyrug'i ishlatildi lekin agar ket bir ikki uch teksti emas balki mavjud bo'lmagan bir yuz yigirma yetti teksti faylni yozib undan keyin lslni bajarmoqchi bo'lsak ket buyrug'ini natijasida xatolik kelib chiqqanligini ko'rib turibmiz va shuning uchun undan keyingi keluvchi lsl buyrug'i ham bajarilmadi endi agar echo dollar belgisi savol belgisini beradigan bo'lsak avvalgi buyruq natijasini ko'ramiz va unda natija muvaffaqiyatli bajarilmaganligini bilib olishimiz mumkin ya'ni javob 0 emas endi agar ikkinchi buyruqni faqatgina birinchi buyruq natijasi xatolik bilan tugatilganda ishlatish uchun buyruqlar orasini ikkita pipe belgisi bilan ajratiladi xuddi avvalgi buyruqning teskarisi ikkita end belgisini o'rniga ikkita pip belgisi keling avval mavjud bo'lgan fayl bilan tekshirib ko'ramiz ko'rib turganimizdek bunda faqatgina ket buyrug'i bajarildi chunki u muvaffaqiyatli tugatildi shuning uchun ham lsl buyrug'i bajarilmadi agarda mavjud bo'lmagan faylni beradigan bo'lsak birinchi ket buyrug'i xatolik qaytaradi va aynan shuning uchun lsl buyrug'i bajarildi ya'ni avvalgi buyruq muvaffaqiyatli yakunlanmadi shuning uchun ham lsl buyrug'i bajarildi ekranni tozalab tashlaymiz keling endi more va les buyruqlari bilan tanishib chiqamiz ular tekstni bir vaqtni o'zida faqat bir qismini ko'rsatib beradi misol uchun biron bir katta tekst faylni ko'rish kerak va agar katta tekst faylni ket buyrug'i yordamida ko'rmoqchi bo'lsak undagi ma'lumotlar bir vaqtni o'zida ekranga sig'maydi bunday holda mor yoki les buyruqlaridan foydalanib tekst fayldagi ma'lumotlarni bo'lib bo'lib ketma ketlikda ko'rishimiz mumkin keling avval shunday katta faylni tuzamiz buning uchun sekuns buyrug'idan foydalanib birdan minggacha bo'lgan sonlar ketma ketligini ming teks degan faylga chiquvchi yo'naltirish orqali yuboramiz s qiladigan bo'lsak ming tekst faylni ko'rib turibmiz agar kat yordamida ming teksti faylini ko'rmoqchi bo'lsak ko'rib turganimizdek undagi ma'lumotlar ekranga sig'madi va biz u faylni faqat oxiridagi ba'zi ma'lumotlarni ko'rib turibmiz bunday holda more buyrug'idan foydalanib fayldagi ma'lumotlarni bo'lib bo'lib ko'rishimiz mumkin demak mor ming teks deb yozsak ekranga chqancha bo'lgan ma'lumotlar birinchi bo'limda ko'rsatilmoqda va ekran ostida bu ma'lumotlar faylni umumiy qismidan taxminan bir foiz ekanligini ko'rib turibmiz keyingi bo'limdagi ma'lumotlarni ko'rish uchun probel yoki f klavishasi ishlatiladi ma'lumotlarni qatorma qator harakatlanish uchun esa enter klavishasini bosamiz avvalgi bo'limdagi ma'lumotlarni ko'rish uchun b klavishasini bosamiz ya'ni bunda fayl bo'yicha orqaga yuriladi ma'lumotlarni ko'rish rejimidan qaytish uchun Q klavishasini bosamiz ya'ni quit xuddi shunga o'xshab less buyrug'i ham ma'lumotlarni ma'lumotlarni bo'lib bo'lib ko'rsatish uchun ishlatiladi bunda ham f ni bosib keyingi bo'limdagi ma'lumotlarni ko'ramiz va b ni bosib orqadagi ma'lumotlarni ko'ramiz q ni bosib chiqib ketamiz Head buyrug'i fayl boshidan 10 qator tekstni ko'rsatib beradi masalan head min teksti deb yozsak avvalgi 10 ta qatordagi tekstni ko'rib turibmiz Tail buyrug'i fayl oxiridan 10 ta qatorni ko'rsatib beradi tel min teksti deb yozadigan bo'lsak oxirgi 10 ta qatorni ko'rib turibmiz bu buyruqlarda qatorlar sonini ham ko'rsatish mumkin misol uchun teyl buyrug'ida minus n kaliti orqali masalan oxirgi 25 ta qatorni ko'rmoqchimiz keyingi buyruq wc buyrug'i tekst fayllardagi simvollar so'zlar va qatorlar sonini aniqlab beradi wc minus dabl kaliti bilan ishlatsak unga ko'rsatilgan fayldagi so'zlar sonini aniqlab beradi masalan min ttni beradigan bo'lsak bu faylni ichida mingta so'z borligini ko'rsatib bermoqda agar wc buyrug'ini l kaliti bilan ishlatadigan bo'lsak berilgan fayldagi qatorlar sonini aniqlab beradi bunda ham mingta qator borligini ko'rmoqdamiz keling bir ikki uch teksti faylni qatorlarini bilmoqchimiz ko'rib turganimizdek unda 3 ta qator mavjud endi WC buyrug'ini minus s kalti bilan ishlatadigan bo'lsak bu bizga ko'rsatilgan fayldagi simvollar sonini aniqlab beradi demak bir ikki uch teksti faylda oltita simvol mavjud keling endi linuxda fayl turini aniqlab beruvchi buyruq bilan tanishamiz agar windowsda fayl turlari faylni rаsshireniya bilan belgilansa misol uchun tekst fayllar nuqta tksti rasmlar nuqta bmp turidagi fayllar bo'ladigan bo'lsa linuxda faylni расширенияsi unchalik katta ahamiyatga ega emas faylni turini aniqlash uchun fayl buyrug'i ishlatiladi misol uchun fayl bir ikki uch teksti deb yozadigan bo'lsak bir ikki uch teksti fayli ko'rib turganimizdek tekst fayl ekanligini aniqlab berilmoqda endi agar fayl slash bin slash sort deb yozsak ya'ni sort dasturi bu fayl o'ttiz ikki bitlik ishlatiluvchi dastur ekani ko'rsatilmoqda ucr papkasida joylashgan share fayl magic deb ataluvchi faylda fayl turlari haqidagi ma'lumot saqlanadi va fayl buyrug'i shu faylga qarab fayllar turini aniqlaydi keling pipe va grep buyrug'i yordamida shu faylni ichidagi pdf degan tekstni izlab topamiz avval faylni o'zini ko'radigan bo'lsak ko'rib turganimizdek bu juda katta fayl unda ko'p fayllar haqida ma'lumotlar yozilgan keling bizga kerakli bo'lgan qatorni pipe va grep buyrug'i yordamida aniqlab olamiz grep pdf deb yozamiz magic faylda pdf fayli haqida ham ma'lumot borligini ko'rib turibmiz demak file buyrug'i fayl, fayl turini aniqlash uchun o'sha faylni boshidagi ma'lum qismidan ba'zi ma'lumotlarni oladi va o'sha ma'lumotlarni magic file bilan solishtiradi misol uchun agar fayl buyrug'i faylni boshidan pdf degan tekstni uchratsa magic fayliga murojaat qiladi va bu fayl pdf turidagi fayl ekanligini aniqlab ko'rsatib beradi shu bilan barcha ishlatiluvchi buyruqlarga bag'ishlangan darsimiz nihoyasiga yetdi keyingi darslarimizda də shu buyruqlardan foydalanamiz agar biron bir buyruq bo'yicha to'liqroq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz har doim men buyrug'i yordamida yordam olishingiz mumkin e'tiboringiz uchun rahmat